Oğlum monitorçu iki de koros lan. İki de monitor. Lekin kamera bitti. Hop zadni görgen de bir odan hem bir odan hem Kore diyen kılıkı bergemize. O kamizan ozlar da işte zadni kameralar türgen eken. İki yan kana kadar ben bitti. Ben ben dur mikrofon kop koyun gen eken. Okey ki. Hop bunların optişe dedi. İki yan ben de Black Piano ramkeler bile. Skitke dedi. Breeze $15 satılı otken. Şey, Android monitorumuzdan ustunovka qilib berganmiz-a. Konkretni mushni ishlashlari ko'rayotgan bo'lsanglar, mana hamma funksiyalari birga bir ishlaydi, uni qaranglar, mazza qilib yuborasizlar xullas. Kimga qiziq bo'lsa, shu Lucky Craske deb joyimizdan bemalol pastki nomerlarga telefon qilib olib tursanglar bo'ladi. Mashinada turishi ham juda ham chiroyli, ikkigan zadni kameralar bo'lsa, mana mana shunaqa zadni kameralarni chotki qilib ulab beramiz, juda ham udobniy narsa. Ikkigan turishi ham mana ochib qo'yganimizda hamchi juda ham juda ham chiroyli turadi. Takoy ochuv holida ham. Xullas, narxiga keladigan bo'lsa, narxi juda ham mushni, ustunovkalarini ham arzon kelishtirilgan holda qilib beramiz. I ramkalarini sotib olib o'tirmaysizlar. O'sha srochno qo'yish kerak bu Android monitorni. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastki nomerga telefon qo'yasizlar.